Mataskil libbo narsani tashuradi. Tosh, shag'al, turpo, g'isht, go'ng farqi yo'q. Siqqan narsani tashuradi. 1,5 tonnagacha olaveradi, og'daradi. Motori, tikuv, korobkasi, Damas, Mus, Moskvich. Tormizlari joyida, hamma yo'g'iga javob. Ishlashi, hamma yo'g'i zo'r. Assalomu alaykum, hurmatli xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimizning aziz mehmonlari. Xo'p, sizlar bilan men ko'rib turgan joy xonqiz qishlog'i, O'zbekiston mahallasi. Da turibmiz, xudo xohlasa mana shu joyda yaxshi yangiliklardan sizlarga ulashishda davom etamiz. Sizlar, salom ekan. Xo'p. Mana bu uyni tanisizlar, usta Iqbol akam uyi. Ko'pchilik biladi. Endi bu tarafda tanishtirib o'tkazsam, Xonqiz qishlog'i markaziga chiqadigan yo'l. Sizlar uchun kerakli, foydali bo'lgan videolarni ulashda davom etamiz. Juda ham ajoyib yangilik, ko'pchiliklaringa qishloq sharoitida qurilish qilayotganlar uchun ham umuman shu sohalarda ichida yurgan odamlarimiz shu bizga eng zarur bo'lgan narsa yordamchi texnika hisoblanadi. Xuddi o'shunaqa yordamchi texnikalardan biri sotiladi. Yaqinlarga ulashib qo'yishdi va albatta like tugmasini bosib, bozor versiyasini deb yozib qo'yishdi. Unutmanglar. Assalomu alaykum. Mana shu texnikaning egasi bilan suhbatni davom ettiramiz. Sizdan aka charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, jimsizlar. Sizdan akami tanishtirishda ham kerak yo'q, ko'pchilik taniydi, biladi. Shuning uchun yaqinda mana yana migratsiyaga borib kelishdi, to'g'rimi? Rossiyani ko'rib. Ha, hasharroqqa. Marhamat, texnikangizni bir tanishtirib o'tkazsiz. Yili qanaqa, motori qanaqa, qancha yuk ko'taradi, qanaqa ishlar qila oladi? Shularni bir ko'rsatib o'tkazsiz aka bir boshdan. Mototsikl endi yili yangi. Ha. Mototsikl libbo narsani tashuradi. Tosh, shag'al, turpo, g'isht, go'ng farqi yo'q. Siqqan narsani tashuradi. 1,5 tonnagacha olaveradi, og'daradi. Motori tikuv, korobkasi Damas, Mus, Moskvich. Tormizlari joyida, hamma yo'g'iga javob. Ishlashi, hamma yo'g'i zo'r. Endi qanchagacha yuk ko'taradi deb aytdingiz? 1,5 tonna. 1,5 tonna yukni bemalol tashib qiynalmasdan, ha? Olaveradi. Podyomdan olib chiqib ketaveradimi? O'zimiz podyomlardan, ha? Chimyonlik konni podyomdan. Hayotlardan innam olib chiqadi. Ha? Innam olib chiqadi. Og'daradi, ruchnoy og'darishi. Yuk bo'lsa bemalol og'dariladi bunday qilib. Salga bunday qilib olsa shaqqa to'kadi. Ishchi holatda mana ko'rib turganlaringda. Hamma yo'g'i joyida. Ha. Xohlasalar ham yurg'izib ham ko'rsatib beraman. Marhamat, yurgizingchi aka. Motorlariga javob. Hamma yo'q, ishlaydi chiroqlari ham. Ha, chirog'i ham bor, ha? Chiroqlari ishlaydi. Orqa pavorotlari sinib ketdi. Ha, pavorot sinib ketdi. Ha, alternatorlarigacha ruchnoy ham bor. Avtomatikski ham ishlaydi. Xullas, orqa xullas orqa stoplari yo'q. Xullas, boshqa ipi yo'q buni. Hamma yo'q, gidaran. O'zim bugun ham har kuni ish qilaman yuk tashib. Bugun ham ikres shag'al olib berdim, mitkisok. Şeben, tasga. Matasga javob sotiladi. 22 million kami bor. 22 million aytyapsiz, o'shandan o'tib berasiz. Kami bor. Ha. Endi motori, xadovoyi bu narsalarni deyapdingiz. Qaysi biri nimaniki? Tanishtirib o'tkazing. Bu Tikoda motor o'chirib qo'yaymi? Ha, o'chirib qo'ying. Tikoda motori. Damas korobkasi. Ha. Arqa mos Moskvich. Ha, Alqamus Moskvich. Propanga ishlaydi. Ha, propanga ham yuradi. Benzinga ham yuradi propanga. Ha, benzinga ham propanga ham yuradi. Mototsiklga motor, korobka, mos, hamma yo'g'i cho'tki. Akkumulyator yangi, koreyski 470 mingga o'tgan yilda olingan. Xullas yaxshi. Ishlayveradi. Endi olgan odam kam bo'lmaydi. Bitta ro'zg'orni bemalol tirishligi mana shu texnikani deb o'tiraman. Ish qilsa 100 ming spokoyno ishlayveradi. Abitgacha ishlayveradi 100 ming. Hmm.
spokoyn abi gece 100 milyon buluşlu uğradı. Yani kotlara teknik akıllı yapız biz. Uşanga. Uşanga. Sot yapız bunu. Aslı sot nasıl giriyor? Ha. Sot işe arz ediyon bas. İşletip. Mazaklı ediyon teknik ayıyor değil mi? İşletip. Pırkılı yursa bulu uğradı giyon teknik ya. Ay aşağı ki. Balonları indi oldu mu taskildik ya? Ha, oldu, Ural. Yani Ural. Balonları ciddi numarağı işle uğradı ligi. Balonları ciddi bitti sal haparo. Ha ha ha. Şu balonu var. Şu arka stopu eypi var. Şu kolos. Bu da şu buna başka eypi yok. Ama yok. O çotki. Şimdi bu narxda aytdik, ha, kamini aytdik. Mabodo o'tib beriladigan variantda aytdingiz. Variantga bo'lib to'lashga. Yo, narxiga. Ha, assalomu alaykum. Usta, tuzimisiz? Sollaysiz. Mana ustam o'zi kelib qoldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir qaysi? Ustaz yaxshimi? Joningiz omonmi? Husniddin akam mototsiklni sotaman deyapti. Narx qo'yishibdi. Narxini bilmayman. 22 million deyishyapti. Kami bor ekan. Nima deysiz? Vertolyotni narxida sotish kerakda, bu o'zi samolyot. Ha? 1 million tochikaga o'p. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Ana shunaqangi gaplar. Assalomu alaykum, Kabir tog'a, yaxshimisiz? Sotayotgan-ku qo'shningiz, matas keldi. Xohlasa, endi yaxshi niyatda yangilayman deb nima qilishyapti? Boshqa texnika qilaman. Ko'tarag'idan. Ha, xohlasa. Usta ham biladi. Usta, mana siz mototsiklni ko'p yildan buyon mototsikl bilan shug'ullanasiz, mototsikl shu titapoya qilganingizdan beri mototsikl men siz kerak deymanda. Birinchi texnika minishimiz mototsikldanda. Mototsikldan boshlaganmiz, keyin Jiguli, keyin Tiko, keyin Spark bo'ldi. Husnidimda bitta mototsikli bor, bu mototsikl vertolyotdi, nima sotyapsan buni? Qorimizga yarab turibdi. Kattaroq mashina qilamiz o'sha. U ham bo'laveradi. Bir ko'rsatib, narxiga arziydimi olgan odam foyda qiladimi? Bir gapiruvchi kelsa, shunaqa yurak baqvat bo'lish kerak. Ha. Yurak chata bo'lsa minalmaydi olma. Ha. Mototsikli yuragiga o'tib oradi. O'shancha aytayapman, nima sotyapti? Ha ha ha. Sotib olsa, ne izda tashuvramiz-da, nima qiladi? Kattaroq mashina qilsak o'shanda tashlaymiz-da. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Men o'zimda ham ish to'r bor. Bir chekkasiga bunday qilib kichkinagina qilib rasmni chiqarib qo'ysangiz, sotib olaman dokumentlarni 40 nomerda. Ha. Ish bor, to'r. Ha. Besh ham bor, 5 ta o'zim minib turaveray. Ha. To'rni sotib olaman. Ha. Xudo xolasa. Yo, yo, yo. Assalomu alaykum. Bo'laveradi. Ish to'rda sotib olasiz, 5 o'zingizda turadi hozircha. 5 o'zim minib. Nomerim ham nima aytib qo'yaman. Ha, telefon nomerini aytaverasiz men bo'lar. Aytaver. 90li 163 72 14. 90li 163 72 14. Ha, murojaat qilaverasizlar. Telefon kechasi kunduzi yoniq turadi. Bo'lmasa aka, xudo xohlasa. Ustani nomerini ham yozib qo'yaramiz, mototsikli shatta bo'lsa kerak. Hozir kirib chiqamiz, yomonligi ketdik bo'lmasa. Balki 672 94. 672 91li 672 94 14. Qoramishlar ham biladi-yu endi. Bo'lmacha. Siz ham mototsikl. Uzumlarni ham sotamiz. Kim osh savdosiga qo'yamiz uzumni. Kim puli ko'p bo'lsa, o'shanga uramiz. Kim yaxshi narx qo'ysa, kim yaxshi. Mana o'sha ustani mototsikli, ish mototsikli 4-chi deyshyapti endi. Ish 4. Ish 4. Planeta 4. Planeta 4. Xuddi mana shu mototsikl ishchi holatda bu ham, balonlari ham mana ko'ryapsizlar. Tish chiqib turibdi. Dokumenti. Bo'lmas ketaman. Dokumenti bor. Dokumenti bor, chimyonli odam nomi ekan. 40 nomerda olgan odam bemalol o'tkazib olaveradi. Egasi tirik muhimi. Ha, judayam yaxshi. Mana shu mototsikl ham bugungi videoyimizni ikkinchi qahramoni, ikkinchi mototsikl. Bugungi video mototsikllar uchun ekan. Ikkala telefon raqamini ham yozib qo'yaman. Xohlasangiz
Üstəgə telefon qılıb Xusnudun akamı mətəsikilin soraşıza mümkün. Yoki Xusnudun akamı telefon qılıb bemalol üstəni mətəsikilin ham soraşıza mümkün. Və müsafirdəki birodarlarımızga alohida salamımızı yollab qalamız. Sağ bolinglar. Sizlər bilan Xonquzuz YouTube kanalından Nazirov Jahongir bo'ldi. Hammaga omad. Albatta like tugmasini bosib izohda bozorni bersin deb yozib qoldirishdi. Aslo unutmanglar. Alloh razı olsun. Sağ bolinglar.